Alaykum aziz yurtdoshlar, aziz do'stlar, kanalimizni aziz obunachilari. Aziz do'stlar, xabaringiz bor, biz yangi o'yinimizga start berganmiz. Biletlarimiz bor, o'yinda ishtirok etib o'z omadingizni sinab ko'ring. Endi sizlarni o'yin qoidalari bilan tushuntiramiz. O'yinimizda bor yo'q 666 ta bilet qatnashadi. Undan 66 ta yutuqlik mashina va pul prizlari. Главный prizimizda ko'rib turganingiz Hyundai Tucson mashinasi, 2018 yil, holati judayam chiroyli, zo'r holatda yoki 20 ming dollar pul mukofoti beriladi. Xohlasangiz pulini olasiz, xohlasangiz mashinani olasiz. Demak, главный prizimizda Hyundai Tucson mashinasi, undan tashqari 5 ta 1000 dollardan, 10 ta 200 dollardan, 20 ta 10 ming rubldan va 30 ta keyingi o'yinga sovg'a biletlar. Mashinamiz va 20 ming dollar xohlasanglar Samara shahrida mana ko'rib turgan Vivalent торговый центр ini oldida topshiriladi, xohlasanglar O'zbekistonda topshiriladi. Bitta bittadan bilet olib o'z omadinglarni sinab ko'ring.